سبحان من أهدى إلينا ذكرانا وأمدنا بالفضل والإحسان. سبحان من أوحى به لنبيه ليضيء فجر العلم والإيمان. سبحان من بالحق هو يروي لنا قصصا عن الإنسان في القرآن. يا رب نور بالكتاب قلوبنا، يا رب عطر بالكتاب لساني. سبحان الله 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 سبحان الله. كم من طغاة ظالمين تجبروا ملكوا بفضل الله ثم تنكروا وتذكروا عند التراب الفاني. كم من رجال صالحين تعاهدوا أن يصبروا وقت الصعاب وجاهدوا حكاياتهم تبغى مدى الأزمان. تلك العجائب والخوارق كلها صدق إذا وردت عن الرحمن. سبحان من بالحق هو يروي لنا قصصا عن الإنسان في القرآن. يا رب نور بالكتاب قلوبنا، يا رب عطر بالكتاب لساني. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. Birinchi voqea, birinchi qism. Ashobul Uhud, Xandaq ahli. Lolo, bu yoqqa kel. Qara, bo'ron kuchayyapti. Biz g'azabga uchradik. Lolo, kel, yelkanlarni yig'ishi bor. Men tepaga chiqa olmayman. Arqonni tort. Endi nima qilamiz? Oh, meni qalpog'im uchib ketdi. Lolo, biror nima desangchi? Gapir, endi nima qilamiz? Tuman rosa qalin. Voy yigitlar, gap sotishni bas qiling. Muzdek shabadadan bahra olishga qo'ymayapsizlar. Shabada deysizmi? Muzday? Ha, havoning salqinligini sezmayapsizlarmi? Yuzimizga yumshoq, mayda suv tomchilari urilyapti-ku. Yumshoqmish. Ustimizdan kulyapsizmi? Cho'kib ketishimizga sal qoldi-ku axir. Buni nimasi hayratlanarli? Har bir tirik jon bir kun o'ladi-da. Hojam, iltimos, o'lim haqida gapirmang. Men qo'rqaman. Nimaga qo'rqasan, Marjon? Allohga iymon keltirmaganmisan? Keltirganman.
Dengizni Alloh yaratgan, havoni, shamolni ham Alloh yaratgan. Alloh shamolni bo'ronga yoki mayin shabadaga aylantiradi. Nuh alayhissalomning qavmi bundan ham dahshatli to'fonga duch kelgan. To'lqinlar tog'dan ham baland bo'lgan. Yer yuzidagi hamma narsa, hamma jonzotlar o'sha to'fonda cho'kib ketgan. Faqat Allohga iymon keltirganlargina Nuh alayhissalom bilan birga omon qolishgan. Hojiam, biz cho'kayapmiz. Hozir hikoya aytadigan payt emas. Yo'q, balki bu Allohni eslash va uning oyatlari haqida o'ylash uchun eng yaxshi fursatdir. Janob kapitan! Nima bo'ldi senga, Lolo? Siz bizga 950 yil yashagan Nuh alayhissalom qissasini aytib bermoqchi ekansiz. Undan oldin bizga qutqaruv nimchalari qayerdaligini aytib qo'ying. Ko'nglimiz xotirjam bo'lardi. Oldin hikoyani tugatay. Keyin aytaman ularning qayerdaligini. Dahshatli qum bo'roni bo'lyapti. Tashqariga chiqish kerak emas. Yegulikni qayerdan olamiz? O'zi yomg'ir juda kam yog'di. Quduqdagi suv ham deyarli qurigan. Ekinlar ham, chorvalar ham yo'q. To'g'ri aytasiz, Abu Ziyod. Bandargohga borib, dengizchilarga echki suti, safarda kerak bo'ladigan dorivor giyohlarni sotaman. Ular buni albatta yaxshi narxga olishadi deb o'ylayman. Bandargohga borasizmi, otajon? Ha, Men ham boray. mayli. Faqat jim yurasan, aytganini qilasan. Bo'lmasa bormaysan. Shunday qilib Nuh alayhissalom 109 yoshlardan boshlab kofir qavmlarni iymonga da'vat qila boshladilar. Lekin odamlar iymonga kelishmadi. Ana bandargohga yetib keldik. Hikoyaning qolganini keyin aytib beraman. Marjon, yelkanlarni tushir. Lolo, langarlarni tayyorla. Xo'p bo'ladi, kapitan. Hey! Hey, tirikmisan? Ahvoling qalay, do'stim? Seni kutyapman, kapitan. Menda seni xursand qiladigan sovg'a bor. Sovg'a? Qanaqa sovg'a? Jaloliddin, ahvollaring qalay? Allohga shukr. Senga zo'r xazina olib keldim, do'stim. Mana, shuni so'raganmiding? Ming bir kecha, Kalila va Dimna, himmatli kishining hayoti, Antarraning hayoti, men aytgan kitob yo'q-ku. Qadimgi xalqlar haqidagi hikoyalar deganding-ku. Do'stim, bular kimdir to'qigan ertaklar-ku. Men sendan bo'lgan voqealarni so'ragan edim. Haqiqatda tarixda bo'lib o'tgan, Qur'oni Karimda aytilgan hikoyalar degan edim. Mayli, do'stim. Unda seni kitob do'koniga olib boraman. O'zing tanlab olasan. Mayli, ketdik. Marjon, Lolo, kemani yaxshilab tozalanglar. Kelgunimcha hamma yoq top-toza bo'lsin. Xo'pmi? Ziyod, tez yuryapsan, men charchab qolaman. Hamma joyni ko'rgim kelyapti-da, otajon. Hozir o'ynaydigan vaqt emas-da, o'g'lim. Men dorivor giyohlarni sotib kelaman. Sen shu yerda tura tur. Qolgan echki sutini ehtiyot qil. Chanqab qolsang ichasan. Janob, kemaga chiqsam maylimi? Yo'q, bo'lmaydi. Menga qara bolakay. Bor, boshqa joyda o'ynay qol. Bu juda ham shirin sut. Hoy bola, sutingni sotasanmi? Yo'q, sotmayman. Kimki meni kemaga olib chiqsa, sutni o'shanga beraman. Bu bandargohdagi eng chiroyli kema mana shu. Mayli chiqa qol. Xush kelibsan, mehmon. Qani, kemani xohlaguningcha tomosha qilaver. Faqat hech narsani buzmagin. Xo'pmi? Katta rahmat. Kema chindan ham zo'r ekan. Nima bu? Siz kimsiz? Men sening kimligingni so'ramoqchi bo'lgan odamman. Kim taniydi bu bolani?
Sen uni tanimaysanmi, Marjon? Menmi? Ha. Lolo, sen uni tanimaysanmi? Meni tanimadingizmi? Sizlarga echki suti bergan edim-ku. Ha, lekin sen sutni kemani tomosha qilish uchun bergan eding. Unda qolish uchun emas. Bolakay, kemada uxlashing uchun yana bir ko'za sut berishing kerak bo'ladi. Bo'ldi. Bu kemami yoki bolalar bog'chasimi? Xonamda boshqa uxlayotganlar ham bormi? Darhol bandargohga qaytishga tayyorlaninglar. Bolani ota-onasiga qaytarishimiz kerak. Men yoshligimdan dengizchilar kiyimini kiyib yuraman. Sizga o'xshab dengizchi bo'lishni orzu qilaman. Dengizchi xohlagan ishini qilaveradigan tartibsiz bo'lmaydi. Haqiqiy dengizchi intizomli, tartibli bo'ladi. Burchini bajarishda hammaga namuna bo'ladi. Men nimani noto'g'ri qildim? Eng asosiy ishni. Qaysi u eng asosiy ish? Birinchidan, otangning aytganini qilmading. Keyin oxiri nima bo'lishini bilmaydigan sarguzashtni tanlading. Xandaq ahli qissasidagi aqlli bola qilgan ishning teskarisini qilyapsan. Xandaq ahli kimlar? O'sha aqlli bola nima ish qilgan? Qadim zamonda Iso alayhissalomning davrlaridan keyin Raqomat shahrida bir yaxshi bola yashar edi. Bu shahar Najron degan joyda edi. U Hijozning janubida. U yerda Hamiri degan zolim podshoh hukmron edi. U dinga qarshi chiqdi. Olimlarni xor qildi. Sehrgarlarni, yomon odamlarni esa ulug'ladi. Biz aytgan yaxshi bola o'sha zamon sharoitida ulg'aydi. Bolamiz Abdulloh ulg'ayib qoldi. Biror hunar o'rganadigan yoshga yetdi. Ha, qo'y boqib podachilik qilishdan foyda bo'lmay qoldi. Endi boshqa hunar ham o'rgansin. Ibodatxonaga yuboraylik, rohib bo'ladi. Nima deysiz? Nega endi rohib bo'lar ekan? Rohiblar qiynalib kun ko'rishadi. Bizga kelajagi bor ish kerak. But yasovchimi, aroq furushmi, vazirmi? Onajon, otajon, mana yangi sog'ilgan sutdan ichinglar. Marhamat. Hazrati oliylar, bir sehrgar siz bilan ko'rishish uchun izn so'rayapti. Mayli kirsin. Nega ranging o'zgarib qoldi, vazir? To'g'risi, menga bu sehrgar hech yoqmaydi. U yolg'onchi, faqat yomon maslahat beradi. Lekin odamlarga ta'sir o'tkazib, ularni menga bo'ysundirishni biladi. Siz uning yolg'onlariga ishonasizmi? Hazrati oliylari, u ko'zbo'yamachilik qiladi xolos. O'zing ko'r bo'lsang, ko'zbo'yamachilik qilganimni qayerdan bilding? Ko'r odam bunday narsalarga aldanmaydi-da. Eshityapsizmi, Hazrati oliylari? Bu bema'ni tortishuvni bas qilinglar. Nima olib kelding, ey sehrgar? Men qarib qoldim, Hazrati oliylari. O'limim yaqin. O'lib ketsam, mening sehr san'atim yo'q bo'lib ketadi. Bir yosh yigit bersangiz, unga sehrgarlikni o'rgatar edim. Yaxshi. O'zing birorta bolani tanlab, unga hunaringni yaxshilab o'rgat. Lekin ehtiyot bo'l. Bu ishingni hech kim bilib qolmasin. Voy, nima qilib qo'yding? Kabutar yengingni ichida bo'g'ilib qolibdi-ku, ahmoq. Keyingisi. Omadsiz ekansan. Sening navbating. Sen bola juda aqlli ekansan. Qoyilman. Siz o'rgatganingizdek qilyapman, ustoz. Tiling ham shirin ekan. Bugungi dars tugadi. Abdulloh, shu yerda kutib tur, xo'pmi? Rahmat sizga ustoz. Bugun Iso ibn Maryam alayhissalomning ta'limotlaridan ko'p narsalarni o'rgandim. Asosiysi bilganlaringga amal qilishdir.
Jim, kimdir kelyapti shekilli. Bu bola kim bo'ladi? Sehrgarning shogirdi-ku. U har xil sehr jodularni o'rganib, ancha usta bo'lib ketibdi deyishyapti. Afsus. Odamlar shuni tomosha qilib, bekorga vaqtini isrof qilar ekan-da. Qoyil. Zo'rsan-ku, bolakay. Endi sen bu hunaringni qirolning saroyidagi tomoshada ham ko'rsatasan. Ustoz, zo'r ko'zbo'yamachilik qilsam, menga mukofot ham berishadimi shunda? Ko'zbo'yamachilik deb ikkinchi aytma. Odamlar seni sehrgar deb o'ylasin. Shuni aslo unutma. Bo'lmasa, sendan qo'rqmay qo'yishadi. Hurmat ham qilishmaydi. Yordam beringlar! Yordam! Sen o'sha sehrgarmisan? Ha, o'sha menman. Iltimos, arqon tashlab meni tortib oling. Iltimos. Mana arqon. Sen sehrgarmiding? Sehr qilib o'zing tortib olmaysanmi? Yo'q, bunday ishni qilish mening qo'limdan kelmaydi. Sehr qilib toshlarni ko'tararding-ku. O'zingni ham chuqurdan ko'tarib olmaysanmi? Yo'q, mendan nima istaysiz o'zi? Haqiqatni ko'rishingni va o'zingni aldashni bas qilishingni istayman. Siz kimsiz? Rohibman. Qirol o'ldirish uchun qidirib yurgan o'sha rohib menman. Sizni ularga aytib qo'yishimdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, odamlarni Alloh yo'liga chaqiradigan kishi odamlardan qo'rqmaydi. Bunday oliyjanob so'zlarni qayerdan olasiz? Allohning zikri bilan musaffo bo'lgan qalbdan. Senga foydali bo'ladigan biror narsa o'rgataymi? Mayli, lekin sehrgarning darsiga kech qolaman-da. Unga, ota-onamga nima deyman keyin? Sehrgarga uydagilarni ish buyurib qolishdi degan. Uydagilarga sehrgar bir ish aytib qoldi degan. Undan qo'rqaman. Aytganini qilmasam meni azoblashi mumkin degan. Shu paytgacha nima qilib yuribsan? Nega kech qolding? Uydagilar bir ish buyurib qolishdi. Yolg'on. Sen meni aldayapsan. Unda nega kech qoldim? Uyingdagilar odamlarga zarar berayotgan dahshatli hayvondan qo'rqib, seni tashqariga chiqarishmagan. To'g'ri aytyapsiz. Biz bir ish qilishimiz kerak. Qanaqa ish, ustoz? Odamlar nega sehrgar o'sha hayvonni yo'q qilib, bizni undan qutqarmayapti deyshadi. Rostdan ham o'sha hayvonni o'ldirmoqchimisiz? Yo'q, lekin sen o'sha hayvonni o'ldirishimiz uchun biror hiyla o'ylab top. Meni? Bolam, yo'ldan qoch. Ana bu hayvon seni o'ldirishi mumkin. Qo'rqmang onaxon. O'zim uni kutyapman. Alloh uchun rohibning ishi to'g'rimi yoki sehrgarnikimi? Bugun bilib olamiz. Bu ko'zbo'yamachilik xolos. Allohim, agar sen uchun rohibning ishi sehrgarning ishidan ma'qulroq bo'lsa, mana shu hayvonni o'ldirgin. Odamlar yo'ldan bemalol o'tsin. Muso, Iso va barcha odamlarning buyuk Robbi nomi bilan. Mehribon va rahimli Allohning ismi bilan. Otgan paytingda sen otmading, balki Alloh otdi. Bu mu'minlarni go'zal sinov bilan sinash uchun edi.
Anfal surasi 17-oyat. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Shunday qilib, o'sha bola rohibga ergashib, to'g'ri ish qilganligini bildi. Juda chiroyli qissa ekan. Oxiri ham ajoyib tugabdi. Bu oxiri emas, bolajonim. Bu hali boshlanishi. Shunday qilib bola Allohni tanib, iymon keltirdi. Ammo endi u zolim podshohning qo'shinlariga qarshi turishga majbur bo'lib qoldi. Uyinga boradigan payt bo'ldi menimcha. Men hikoyaning davomini bilmoqchiman. Nasib qilsa yana ko'risharmiz. O'shanda Xandaq ahlining qissasini oxirigacha aytib beraman. Kelishdikmi? Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'qitildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimon Iskandar Ashurov, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Mastonov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov, ovoz rejissyori Jasur Ochilov, video muhandis Muhammad Sodiq Akromov, ma'mur Ahror Yahyo.